Əziz tamaşaçılar, salam Londondan BBC Uzbek kursatını başlayırıq. BBC İngilizlər bilən mən Luiza Skendari. Samangon viloyati markazi Oybek shahridagi hukumat binolari yaqinida ro'y bergan kuchli portlash oqibatida kamida 11 kishi halok bo'lgan. Hindistonda COVID-19 ga chalinganlar soni oshib, kasalxonalar to'lib bormoqda ekan. Puli yetganlar o'z uylarida jiddiy muroqobat bo'limlarini tashkil etmoqdalar. Afg'onistonda ham koronavirus tarqashi hamon davom etmoqda. Ayol va yosh bolalar hayotiga kasallik qanday ta'sir qilmoqda? Zamanam necha xonim shunday saraydiki, bizda nonavar xona, biz 6 ta avlodim bor. Men buni nima raqam zindagi sinib 5 yilda. Samangon viloyatining Oybek shahridagi milliy amniyat va baladiya riyosati binolari yaqinida kuchli portlash ro'y bergan. Portlash oqibatida bir ayol dohil 11 inson halok bo'ldi. 63 kishi jarohat olgan. Ular orasida yosh bolalar va ayollar ham bor. Portlashdan so'ng otishma ro'y bergani xabar qilingan. Toliblar ushbu hujumda mas'uliyatni o'z bo'yinlariga olishdi. Tafsilotlar bilan Hayot Shayboy. Bugun ertalab soat 10 atrofida portlovchi moddalarga to'la bo'lgan motor Oybek shahrining Shorvonlik va Milliy amniyat riyosatlari yaqinida portlatildi. Bu mintaqa Samangonning o'ta gavjum va muhofaza qilingan mahallalaridan biri hisoblanadi. Portlash ortidan qurolli hujumchilar Milliy amniyat binosiga kirib borganlar. Xavfsizlik kuchlari va hujumchilar aro otishma bir necha soatga qadar davom etgan. Mahalldagi guvohlarning aytishlaricha portlash o'ta kuchli bo'lgani sabab uzoq masofagacha ses eshitilgan va atrofdagi binolar va turar joylarga jiddiy shikast yetkazilgan. Soat 10 yarim bega bir motor navbatli shaxs emas, o'zini salaki amniyat milliga baqriyo sochiroloyibak va amniyat milliga o'ziga intizo berdi va 62 nafar zaxmi va shahid bo'ldi. Bu 62 nafari chi ichiga albatta qo'mondoy riyosat sochiroloyibak ham jon bilaki, men 2 nafar qo'mondoy riyosat sochiroloyibak Samangon sog'liqni saqlash riyosatiga ko'ra o'nlab yaralangan odam shifoxonaga olib borilgan. Aytilishicha ularning aksarisi Shorvonlik xodimlaridir. Taliban guruhi ilomiya nashr etib, hujum mas'uliyatini o'z zimmasiga oldi. Bu guruh o'z ilomiyasida hujumda o'nlab milliy amniyat xodimi o'lib va yaralanganini iddao qilgan. Samangon so'nggi yillarda bunday katta intihori hujumga sana bo'lmagandi. Ammo so'nggi vaqtlarda viloyatning atrof hududlari qurolli Taliban faoliyatlari sabab notinch mintaqaga aylangan. Hayot Shayboy, BBC, Mazori Sharif. Ayni vaqtda Afg'oniston hukumati shu vaqtgacha 4000 dan ortiq Taliban mahbusini ozod qilganligini ma'lum qildi. Mahbuslarni ozod qilish hukumat bilan tinchlik muzokaralarini boshlash uchun shart sifatida kelishib olingandi. Taliblar yana 100 nafar mahbusni ozod qilishni talab qilishgan, ammo hukumat ularning turli jinoyatlarda qo'li borligini aytib, taliblardan yangi ro'yxatni talab qildi. O'z navbatida Milliy amniyat kengashi so'zchisi Javid Faysal taliblarni o'z o'xtalariga olgan va'dalarda turmayotganlikda ayblamoqda. Afg'oniston Islomiy Jamhuriyat davlati hozirga qadar 4199 Taliban mahbusini ozod etgan, ammo Taliban umuman o'z va'dalariga turmagan. Ular na zo'ravonlikni kamaytirgan, na Afg'oniston davlati kuchlarining hammasini qo'yib yuborgan va na ham rahbarlari orasida suluvchini ijmo yaratishga qodir bo'lgan. Afg'oniston bo'ylab xavfsizlik vaziyati haqida sizning fikringiz qanday? Bu borada BBC O'zbek Afg'onistonning YouTube va boshqa ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kundalik ko'rsatuv va mavzularimizni ham ushbu sahifalar orqali doimiy ravishda kuzatib boring. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Panjshir viloyatida kuchli yomg'ir va uning ortidan ro'y bergan suv toshqini oqibatida viloyatni Kobul bilan bog'lovchi yo'l yopilib qolgan. Shuningdek, viloyat markazi bilan qator tumanlar orasida ham aloqa uzilgan, toshqin aholiga katta moliy zarar yetkazgan, insoniy talafotlar haqida ma'lumot hozircha yo'q.
Sog'liq sohasida xalqaro mutaxassislarning aytishlaricha, COVID-19 pandemiyasi oqibatida jahon bo'ylab insonlarning sog'liq xizmatlaridan foydalanish imkonlari 20% kamayib ketishi mumkin. Birlashgan Millatlar tashkiloti mutaxassislariga ko'ra, doimiy vaksinalar yetishmasligi va ona bilan bola sog'lig'i sohasidagi mavjud zaxiralarning COVID-ga qarshi kurashga yo'naltirilishi 400 mingdan ortiq 5 yoshgacha bo'lgan bolaning o'limiga sabab bo'lishi mumkin ekan. O'tgan yili New Zealandda ikki masjidga hujum qilib 51 kishini o'ldirgan Brenton Tarrant mahkamada uni himoya qilishi kutilgan vakillardan voz kechdi. Uning mahkamasi kelgusi oy boshlanishi rejalangandi. Tarrant endilikda o'zini o'zi himoya qilishi aytilmoqda. Bollywood dunyosidagi eng taniqli ko'rilgan bir oilaning 3 avlodi COVID-19 ga chalingani aytilmoqda. Tunov mashhur film yulduzi Amitabh Bachchan va uning o'g'li virus bilan kasalxonada ekanliklari ma'lum qilingandi. Bugun kelini Ashwarya Rai va qizi ham virusga chalingani xabar berildi. Rasmiylarga ko'ra 70 yoshli Amitabh Bachchanning ahvoli yaxshi. Hindiston COVID-19 tarqashi bo'yicha jahonda 3-chi o'ringa chiqdi. Hukumat kasallikka chalinganlar uchun barcha kerakli yordamni yetkazayotganini aytmoqda, ammo yuzlab bemorlar shifoxonalarda joy yo'qligi sababli qabul qilinmayotgani haqida ham xabarlar bor. Shuning uchun qurbi yetganlar o'zlari davolanish yo'llarini izlab, oksigen va sun'iy nafas olish uskunalarini ta'minlashga harakat qilmoqdalar. Bu Deli atrofidagi eng boy mintaqalardan biri. Bu yerda 600 dan ortiq kishi istiqomat qiladi. Bu ayni damda COVID-19 bemorlari uchun tajrid bo'limi ham hisoblanadi. Hukumat kasalxonalardagi yotoqlar sonini oshirgan, ammo janob Mehdo Sengare bemorlar o'zlarining maxsus tibbiy imkoniyatlarini havzal ko'rishadi. Menda virus aniqlanganidan so'ng davlat kasalxonalariga bordim, ammo haddan tashqari beribor bo'lgani uchun u yerda davolanishni xohlamadim. Biz vahimaga tushmadik. Uyda esa kichik jiddiy muroqobat va tajrid bo'limini tashkillashtirdik. Bu menga juda ko'p yordam berdi. Uyda davolanish doktor nazorati ostida bo'lgan nars tomonidan amalga oshiriladi. Nars Ursmila bu katta mas'uliyat ekanligini tushunadi. Uyda shifokor yo'q. Shuning uchun narslar og'ir vaziyatlarni hal qilish uchun yetarli darajada malakaga ega bo'lishi kerak. Ular doktorlar bilan qachon va qanday sharoit ostida murojaat qilish kerakligini bilishi kerak. Bu imkoniyatlar arzon emas. Aksari hindistonliklar bu kabi kichik jiddiy muroqobat bo'limi uchun kuniga 150 dan 200 dollar atrofida pul to'lashga qodir emaslar. Ammo talab ortib bormoqda. The demand is very high every day. Talab juda katta. Har kuni 5 oila bizga murojaat qilishadi. Har kuni 20-25 COVID bemorini qabul qilyapmiz. Yangi bemorlar 24 soat kutishlari kerak. Hukumat faqat alomati bo'lmagan yoki engil COVID alomatlari bo'lgan bemorlarni uyda davolanishga ruxsat beradi. Ammo bemorning uyda davolanishi xavfli bo'lishi mumkin. Agar kimdir men jamoat markazi yoki sport salonini tibbiy markazga yoki COVID markaziga yoki jiddiy muroqobat bo'limiga aylantirdim deb aytsa, yagona muammo shundaki buni kuzatib boradigan tibbiy xodimlar bo'lmaydi. Agar 10 ta bemor bo'lsa va biror bir narsa ro'y bersa, bunga kim javobgar bo'ladi? Uylarda jiddiy muroqobat va tajrid bo'limi kabi xizmatlarni tashkillashtirish badavlat kishilar orasida ommalashib borar ekan, ko'pchilik Hindistonda bunday imkoniyatni yaratishga qodir emas. Afg'onistonda esa COVID-19 ga chalinganlar soni 35 ming kishiga yaqinlashmoqda. Kasallanganlar soni jihatidan Kobul yetakchi o'rinda. U yerda virusni deyarli 14 ming kishi yuqtirgan. Mamlakat bo'ylab virusdan vafot etganlar soni esa 1 mingdan oshdi. Saripol viloyatida virusga qarshi kurash uchun ko'ngilli guruh tuzilgan. 100 dan ortiq guruh o'zlari koronavirus va uni jilovlash yo'llari haqida xalqqa ma'lumot tarqatmoqdalar. Guruhga rahbarlik qilayotgan Parvina Azimiy gapiradi. Men 10 nafar edi biz oyista-oyista degan rizokorlar ham hozir bo'ldilar, ki biz bilan hamkorlik qilsalar va biz
تقریبا 15 بر 50 نفر رضاکارلار بز بولدلار که بزمنم بر دفتر تنظیم قلی بولا دفتر کلدلار و اولین جلسه بز آلدی که باید بزنم فعالیت لاده کرونان بخشگه سرپل اولایت که قفصه اوندن که این بزا جلسه بزگه بو نمگه دشتی تفامگه که باید بر زر تکه و بو نرسلا آماده قصه که بر کارگاه تزد سه و برگم زد تکه و زررت های ماسکه آماده قلدی کارگاه تزد دی و کارگانم به ماشین آماده قلدی که شو رزاکاله و از آزر بلدله که باید ماشین که تسله و نمک زررت بر کارگاه اونا آماده قلدی بزه ماسک دوزینه شروع قلدی و بیره بزه تقریبا روز دیگه 200-300 ماسک کیدی بر زر بروشر یا پوسترهای تبلیغاتی کرونانه آماده قلدی بر پاکتگه بردانه ماسک و بردانه صابون بر بروشر تبلیغاتی بزه بونگه آماده قلب جاهایی که لام کرونا در ایچ آگایلاری آقا ایچ بلمیدله جایی که شاردن و زاراخ و بلا تلویزیون و رادیوگه اونچه دست رسیلاری یا قیده ماجر ایدلا دیگه جایی لدن که بدلا بلگه بزه ایلتب توضیح قلدی رضا کار لدن معلومات بردی بلگه پوسترهای تبلیغاتی کرونانه و مر لرگه نصب قلدی اوندن که این ساره قرنطین بولده و بزه با قرنطینگه قلوبز بند دیده ایچ فعالیت اونجا قلال مدی دیگه با قرنطینگه و بعض فامیلدن مینه ها گالیم با که قرنطین بوسه بلا ناناور خانه بر خانم مثلا که بزه منم نیچه خانم شنده سره که بزه ناناور خانه بز آلتی تا اولادم با می بونه نمرقم زندگی سن پیشیل تای وقتی قرنطین بوسه بزه خوراک نان تاپال مسای با اولادلات قند پیشیل تای خیلی بود درداوره ده بزه که خیلی مشکل و بزه بو پیشناد لرنه مقام ولایت که میتشتردی اما ایش قیسه همکارلی بو ایال لرگه بوگنی آخ Parvina Azimiyedi. Bizde endi navbat haftaning texnologiya yangiliklariga. Unda dron orqali qanday qilib tashakkur bildirish va sportni tashviq qiluvchi robotlar haqida xabar topasiz. Google ga bog'liq Lon shirkati o'tgan hafta Keniyada 4G internet bo'lin xizmatini ishga tushirdi. Bu koronavirus pandemisi paytida odamlarni bir-birlarga yaqin qilishga yordam beradi. Bu texnologiya birinchi bor tijorat maqsadlarida Raft vodiysining chekka hududlaridagi qishloq aholisi uchun qo'llanilmoqda. Facebook o'zining madaniy haqlari bo'yicha ichki taftishida qattiq tanqid qilindi. Hisobot Facebook ijtimoiy tarmog'ini ozchiliklar va diniy guruhlarga qarshi uyushtirilgan nafratga qarshi kurashda ko'proq sa'y-u harakat qilishga chaqirdi. Ijtimoiy tarmoq tavsiya etilgan o'zgarishlarning ba'zilarini emas, balki barchasini amalga oshirishni aytdi. Ichida chiroq yoqilgan dronlar Janubiy Koreyada xavfsiz ijtimoiy masofani targ'ib qilish uchun ishlatilgan. Seul osmonidagi ko'rgazmada 300 dron foydalangan va unda odamlarga mask taqish va qo'llarni yuvish tavsiya qilingan. Ayni damda dronlar asosiy ishchilarni qo'llab-quvvatlash payomini ham tarqatgan. E'tiborni jalb qilmaslik uchun bu oldindan e'lon qilinmagan. Siz bunday tashviq qiluvchilarni hech qachon ko'rmagansiz. Korona cheklovlari tufayli stadionda muxlislarga ruxsat berilmaydi. Japonlik beysbol timi esa tashviqchilar o'rnida raqsga tushadigan robotlardan foydalangan. Ulardan 20 dan ortig'i o'yin oldidan tartiblangan raqs qoidalarini ijro qilgan. Bu ijobiy natija berganga o'xshaydi, chunki ayni tim o'yinda g'alaba qozongan. Texnology yangiliklar bilan BBC'ning bugungi ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. Ijodiy guruhimiz nomidan men kelgusi ko'rsatuvimizga qadar sizlar bilan xayrlashaman. Omon bo'linglar.